vafot etganida 14 yoshda edim. Ayriliqqa chidolmagan onam afyun iste'mol qilishni boshladi. Ko'p qarindoshlarimiz nasha chekishar. Shuning uchun buni ko'pchilik motamdagi insonning g'amni unutish yo'li deb qabul qildi. 23 yoshimda turmushga chiqdim. Oradan 1 yil o'tib, qornimda chidab bo'lmas og'riq paydo bo'ldi. Bormagan shifokorimiz qolmadi, ammo birortasi davolay olmadi. Bir kuni onamnikida mehmonda edim. Qornimda qattiq og'riq boshlandi. Shunda onam afyun chekib ko'rishni maslahat berdi. Og'riq qoldi. Mening bangiligim shundan boshlandi. Oilaviy turmushim ham yaxshi emas edi. O'zimni yolg'iz, sevilmas his qilardim. Onamning uyidan afyun o'g'irlab kelib, uyimda chekishni boshladim. Erim bilib qolib meni shifoxonaga olib bordi. Men katta dozada afyon qabul qilmaganim uchun matadon bilan davolashmadi. Meni ruhiy siqilganlar shifoxonasiga yuborishdi. Lekin men yana chekaverdim. Bir yildan keyin erim bilib qoldi va meni tashlab ketdi. Bir muddat yolg'iz yashadim. Afyun humorim kuchayib ketaverdi. Onamning uyiga qaytishdan o'zga choram qolmadi. Otam ham onamni bangiligi uchun tashlab ketgan. Lekin bizni ko'cha kuyda afyun qidirib yurishmasin deb otam bizga afyun sotib olib kelib berardi. Giyohvandlikka mubtalo bo'lganimga 9 yil bo'ldi. Bir necha marotaba tashlamoqchi bo'ldim, ammo qo'limdan kelmadi. Men hozirgi ahvolimdan uyalaman. Mening afyunga munosabatim muhabbat va nafrat munosabati. Meni shu kuyga solgani uchun yomon ko'raman, ammo iste'mol qilmay turolmayman.